Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keling. Yaxshi, rahmat. Charchamayapsiz? Ha, rahmat. Labbay aka, nima xizmat? Sizlarda Sardor degan bola ishlagan ekanmi aka? Bilmadim, men bu yerda yangiman. Eshitmaganman lekin. Boshqa bolalardan so'rab ko'ring. Yangimisiz? Ha, yangi keluvdim. Ha, ha. Yaqinda ish boshladim. Rahbariyat kim o'zi? Rustam aka degan odam, taniysizmi? Qayerda? Shu yerda, ichkarida, ofisda o'tiribdilar. Ofisda? Ha. Xo'p, ulardan so'rayman. Salomat Rustam aka. Ha, Rustam aka. Tushunarli. Sog' bo'ling aka. Ha. Assalomu alaykum. Hormatli, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Rahbaringizmi, Rustam akamidi? Ha, Rustam aka. Qatta o'tiribdilar, hozir. Shu yerdalar. Ana bu yerda o'tiribdilar. Shu yerdamilar? Shu yerdalar. Rahmat aka. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kechirasiz. Siz rahbarimisiz? Ismingizni adashmasam Rustam aka deyishdi. Ha? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Tinchlik. Men ismim Bahrom. Xursandman. Sizda xullas bir ikkita maslahatli gaplar bor. Qanaqa maslahat? Tinchlikmi? Nima masalada? Oilaviy masalada. Aman sizni tanimasam, oilangizni bilmasam, men nima aloqam bor unga? Aka, sizni qo'lingizda bitta Sardor degan bola ishlab ketganmi? Ishlaydimi? Sardor? Ha. Adashmasam familiyasi Tolipov. Ha. Sal to'lachadan keyin. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Haligi dumaloq bola. Ha, ha. Ha, bo'ldi, taniyman, Dilmurod aka o'g'lida. Ha, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Yana nimalardir boshladimi? Nimadir qilib qo'yganmi yaqinda? Hay, u bola o'zi ancha. Aman sizni tanimasam, nima endi men u bola haqida sizga informatsiya berishim kerak? Xullas aka, sinimga sovchi jo'natgan ekan. Shunga qiziqib keldi. Ha, shunaqa demaysizmi? Kelib o'sh shundan boshlash kerak edi. Tovba. Endi Dilmurod akam yaxshi odam. Maladis. Zo'r odam. Onasi ham yaxshi ayol. Qisqasi oilasi zo'r. Endi anu bola uncha yaxshi chiqqani yo'q. Endi haligi guruch qurmaysiz bo'lmaydi dedi-yu. Shunga bu bola qanaqa desam ekan? Ha, kofidan iching? Yo'q, yo'q, rahmat. Qisqasi bu bola g'irt bo'mag'ur bola-de. Bo'mag'ur? Ha, o'zimizda tilda aytganda kuydirgi degan gapni bilasizmi? O'sha kuydirgini kuydirgisi. Ha, kuydirib yuboradigan u. Siz endi ko'rinishingiz bunday ish bilarman, toparman, tutarman odamga o'xshayapti. Sizdek odamga u bola kuyov bo'lishga loyiq emas. Yana bilmadim. Endi misol uchun meni singlim bo'lganda, men o'sha bolaga bermasdim. Yana o'zini ishchisini yomonlayapti, uyoq-buyoqni bo'ylamang. Xolisingiz mana chiqib, bolalardan so'rang. Ishchilardan so'rang. Mayli aka, menga sizni gapingiz yetadi. Xullas shunaqa gap. Aka, rahmat. Tanishganimdan xursandman. Bahromjon, ishlaringizga rivoj. Yaxshi kunlarda ko'rishing. Xo'p, keling mana. Kofe kerak bo'lsa, gapi. Xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol. Yaxshi. Benzin muammosiz. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling. Ha. Ye. Wow. Ha. Eshik bu yoqda-yu. Ha, u yoqdamiz. Uzra, aka. Rahmat. Suv. Balati bo'lay ekan.
Kechirasiz. Haydar akaning uyi shumi? Ays Haydar. Kichkina Haydar deyishar ekan-u, o'sha. Orqadonda turadi u. Sigaret chakmoqchi edim, g'urtingiz yo'q mavodo? Hozir. Mana. Rahmat. Orqadomda? Ha, orqadomda. Rahmat. Alo. Alo, Doston. Yaxshimisan? Alo, bar. Nima gap? Xo'sh, nima bo'ldi? O'xshadimi? Haydar akaning jiyanini ko'rib keldim. Xo'p, hammasi yaxshimi? Hammasi yaxshi. Hammasi joyida. Yaxshi. Kel, chiqan. Kel qo'limda. Muammo bo'lmadimi ish qilib? Aha. Orqangdan dum tushmadimi? Yo'q. Bog'dodda hamma yoq tinch. Xavotir olmasang bo'ladi. Ana ko'rdingmi? Men sang ketdim-ku. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hali o'rgan olasan. Ha, endi sekin-sekinda. Sen 1-2 marta shunaqa ishlarni qilsang, yaxshigina pul ishlab olasan. Keyin Turkiyaga qaytib, bemalol ketaverasan. Mayli. Xo'p. Yana ish bor olasanmi? Soqqa kelib tursa, ishdan qochadigani yo'q. Xullas, senga yangi lokatsiya beraman. Qolganini SMS'da tushuntiraman. Tushundingmi? Yaxshi. Bo'pti, men o'yin o'ynayotdim. Ладно, пока. Internetda ham qotirdi. Yana boshdan o'ynash kerak. Shu sal befarosatroqdi. Xorom eshak. Bu endi qilayotgan. Alo. Alo. Eshitaman. Shohruh. Ha. Yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Kim edi bu? A, shunaqa senda. Tanimaysan. Menga qara, seni shep yo'qlayaptilar. Kelib ketishing kerak. Aha. Qanaqa shef? Kim bu o'zi? Qaysi shef bo'lardi? Esingdan chiqardingmi? Ana kun go'zaldi. Esladingmi? Men budulayman. Ha, esladim. Ha, eshitaman. Xullas, senga ish bor ekan. Nima ish? Shef seni yo'qlayaptilar. Kelib ketishing kerak. Xo'p. Tinchlikmi ish qilib? Nimaligini kelganingdan keyin bilasan. Bo'ldi, qachon borishim kerak? Bugun. Iloji bo'lsa hozir kel. O'zing kelasanmi? Yoki borib olib kelaylikmi? Bilmadim endi. Shuni telefonda gaplashsak bo'lmaydimi? Nima mavzuda edi? Qo'rqma. Bu safar ish yuzasidan gaplashamiz. Qayerga borish kerak? Manzilni bilasan. O'sha kun go'zalga kel. Ha, o'sha eski joymi? Xo'p, bo'ldi. Bo'pti, borib telefon qilarman. Davay, seni kutamiz. Shef deb qo'yadi ya. Buni shefi meni nimaga ko'radi? Nima xohlayapti mendan bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qo'shni. Alaykum assalom. Yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Sizda gapim bor edi. Ha, mayli, eshitaman. Tinchlikmi-da?
Siz Saidasiz, ha? Yangi kelgan qo'shni. Ha, Saidaman. Ha, yaxshimisiz? Tuzoqmisiz? Rahmat. Tinchlikmi? Tinchlik. Men Begzod akaning ayollari bo'laman. Qaysi Begzod aka? O'zingizni tanimaslikka olmang. Qaysi Begzod ekanligini juda yaxshi bilib turibsiz-u? Yo'q, men rostdan ham bilmayman. Menimcha adashtiryapsiz. Ha, shu eski muhabbatingiz haqida gapiryapman. Bilib turibsiz o'zingiz. Nimalar deyapsiz? Qanaqa muhabbat? Ja yaxshi bilasiz nima deyotganimni. Gaplashayotganlaringda eshitib qoldim. Shundoq shahar katta bo'lsa ham, shuncha dom bo'lsa ham, bizni domga kelyapsizlar-da? Boshqa uy qurib qolmadi? Nima, erimni boshini aylantirishga keldingizmi? O'zingizga qarab gapiring. Nimalar deyapsiz? Ha? Eringizni boshimga uramanmi? Meni o'zimni oilam bor. Erim bor, bolalarim bor. Bilmagan narsangizni gapirmang. Ha, bilib gapiryapman. Gaplashayotganlaringda eshitdim. Sizni raqamingizni so'radi. Uni ko'ngli bo'lmasa, nimaga sizni raqamingizni so'raydi? Menga qarang, bunichi? Eringizni o'zidan borib so'ring, tushundingizmi? Eringizdan raqamini men so'rabmanmi? Nima gapingiz bo'lsa, eringizni o'ziga borib shikoyat qiling. Men erli ayolman. Biroq eshitsa nima bo'ladi? Sizga bitta maslahatim bor. Siz yaxshilikcha bu yerdan ko'chib keting. Agar ko'chib ketmasangiz. Xo'sh, nima qilasiz ko'chib ketmasam? Mahallaga chiqaman. Hammaga ovoz qilaman. Sharmandangizni chiqaraman. Xullas, hammaga aytib beraman. Men erimni boshini aylantirayotganingizni. Men oilamni buzdirib qo'ymayman. Menga qarang, bilganingizni qiling. Xo'pmi? Saida. Bu yoqqa kel, nima qilib turibsan? Eringizga to'g'rimi? Eringni eplab ol, tushundingmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim bilan gaplashib turibsan? Ha, umi, qo'shni u. Do'konga chiqqandim nonga. Shunga gaplashib qoldim. Ha, yaxshi. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Keldingmi, bola? Tuzumisan? Nimalar qilyapsiz, oyi? Mastava qilmoqchi edim, shunga guruch tozalab o'tgandim. Kayfiyatlaring yaxshimi? Bo'ladi, oyi. Nima bo'ldi? Oyi. Ani bolani surishtirdim. Xo'sh. U bola menga yoqmayapti. Tinchlikmi? Xullas, u bola bizani oilaga to'chni to'g'ri kelmaydi, oyi. Shuning uchun qizingizga aytib qo'ying. Ko'zini sal ochsin. Kim bilan gaplashayotganini bilsin. Voy, tavba qildim, nimaga? Suvchilar yana kelsa to'g'ri tushuntirib yuboring. Nimaga unaqa deysan? Aytyapman-ku, oyi, to'g'ri kelmaydi deb. O'g'lingizman-ku, o'g'lingizga ishonsangiz bo'ladi-ku, oyi. Sen meni ham to'g'ri tushun, bola. Singling ham 16 yashar qizcha emas-ku. Har kuni soch kutadigan. Ha, endi unga yo'q desak, bunga yo'q desak. Kimga tegadi? O'zini ko'ngli shunga bo'yatdi, bola. Endi sen ham o'jarlik qilmagin. Oyi. Men har doim oq-oq qorani qora deydigan bo'laman. Bu bola bizani oilamizga umuman to'g'ri kelmaydi deb sizga yana bir marta aytaman. Nega tushunmaysiz, oyi? Xo'p, sababini aytgin unda. Bilaylik. Kega sochiliga nima deyman men? Aytaylik, ota-onasi kelsa o'g'lingizni aybi bor ekan deb. O'g'limga yoqmayapti, shuncha yo'q deyman deymanmi? Sababini aytgin, nima aybi bor ekan? Kasalvanmi?
یکی قنقدر عیب بارمه؟ خواب آیه سروش دردم خوش؟ او باله غرد کودرگی باله ایکن آیه قلاغی گیچان قرزگی باتب کتیکن یقنده اتسنیه منچه منچه پلگی چشربده ترگن بیتگنه کودرگی خوله سایه یوخی؟ چون چلی ماستر بولم آیه اویلب کورسی است چه حاضر بو بالگه قزیزو زده سست که اونی هم کودرگن نکن سقلب بطرستست با ارتگی اغلب کسه چه که نمه خلمس که این یوخ من اشتمگن بوله سست من باره من سین مرگنو چون اونو نگذت خلمن کی اسم نه یازار سنه خمالب که ده من آیه ایکی ارته ده اغلی زم خماله ده قزیز ارگه تیب چخته دیگه نام آرتره ده آیه انا که این قزیزه خیچکم سورب کمیده سزگی شکره ایم آیه شونچون آیه التماس اغلیز من اغلیزه اشتی که این قزیزگه هم چون ترب قوین آیه باش قوره لشمسم او بله من کیملارم علمشتر بچخی آیا خب خب میگه خدا؟ دبی؟ دوباره دیگه شیری لبلن گپلاشتیم؟ گپلاشتم یخشه تو تکرکم نو؟ تکرکن شیف خنچه السلام علیکم و علیکم السلام چاکرتر گنه کنسیز تینچ لیمه ده؟ ها چاکرتر رودم سینه نمه خزمت؟ خزمت یوک سینگه ایش بار ساقالی ایش خنقی ایش یکنه ساقالی دیگنیز مزین بلگن قلب یرگن ایشین خب نمی ایکم یه نخب یورگنشم بتاسی بلن اکتگون دا جنگ کلسن شون دا غماز پلگه یخش پل برمان اکه میم برو بلن پل چون ارش میمن شو گپنه باشدن اتگن ایلده اوارا بولو بیا قچه که بیرگن بومستم ها سلر سال آداشیب سلر میان سلو ایلا گن آدمی مزمن میان یک قره یک دیش که شاشون ما باله بیتی ارشکن اینگه بیش مین دالدر آده سن اگر یخش ارشسن اوندنم که بایده اون مین یکرمه مین گچه باراده کره بوسه یوز مینم بولده ها شونچه پل قرنین آلتردی من؟ برکنده شونچه پل قدن تاپسن نمه دیسن؟ $5,000 راستانم $5,000 بیرسلامه؟ بیرمز گپ بیتده ارککشه گپ بای قچان؟ بگن من رازمم حالا روشیلا جنگ خوش که من جمع گوه آی یخشه خونین شدن خونینه بول آی یخشه خوشم به توقت با دوامی Katura, katura, ursen ki, katura. Hani bul. Yakşı, yakşı. Davay be, davay be. Yakşı, yakşı. Kaçma git, kaçma git bul. Yakşı, tokat be. Dur, oyalan. Açık git.
Qotir! Rasvo qilding, yoblaq! Bo'la qotir, ey! Taslim bo'lma! Bo'ldi, jang tugadi! Bo'ldi! Taslim bo'ldi. Yotishingni qara! Sharvanda qilding! Budolay! Labay! Aptiga suv sepib, o'ziga keltirlaring. Xo'p, bo'ladi, chef. Saydak bor. Ketiga bir tepib jo'natib yuboring. Bir tiyin pul olish yo'q. Qaytib turquni ham ko'rmay buni. Yaxshi ham katta o'yinga olib chiqmoqmiz. Sharmonda qilarkan. Ey, o'lay. Alo. Alo. Ha, dadasi yaxshimisiz? Meni eshityapsizmi? Ha, eshityapman. Onasi nima qilyapsan? Ha, eshitaman, ishlayotdim. Ha. Tinchlikmi? Nima gaplar? Nega video tashlamayapsan? Hozir sal ishlarim ko'payib ketgandi. Shuning uchun vaqtim bo'lmagandi, dadasi. Necha minut vaqt yetadi video tashlashingga? Xo'p, hozir bo'shab olib tashlamoqchi edim o'zim ham. Abedga chiqasanmi? Bilmadim, ko'ramiz. Yonida kafe bor deyishyapti, o'sha yerga chiqib kelaman. O'sha yerni o'zida obet qilib olaver. Nima qilasan tashqariga chiqib? Shart emas, borib kelishing. Yaxshi, xo'p. Kim bor yana sendan boshqa? Shu, yana ikkita xodim bor, ular hozir tashqariga chiqib ketishgan. Telegramga kirib menga video tashlagin. Dadasi, noqulay bo'ladi, ishtaman u. Aytganini qil. Bo'ltes. Telegramga kirib menga video tashlaysan. Xo'p, xo'p. Bo'ltes. Mana, ishxonadamiz. O'tiribman. Bu dugonam Leyla mana ishlab o'tiribmiz. Mana bu hujjatlarni. Mana, ishxonadamiz. O'tiribman. Bu dugonam Leyla mana ishlab o'tiribmiz. Meni qara, yon atroflaringni ham yaxshilab ol. Ko'rsat yaxshilab. Bitta o'zingni nima qilaman men? Tashqari yon atroflaringni ko'rsat menga. Yoningda kim o'tiribdi? O'zingni nima qilaman, boshimga uramanmi? Har kun ko'raman-ku. Nimani desamki qo'z? Xo'jayinimga jo'natayotdim. Siz betga video jo'natgan ekanlasmi, ishlagan ekanlasmi? Xo'jayinim ishxonadan video so'ragandilar. Azgina rashk chiroyli. Rashkcha bo'lsalar, oldilarda olib o'tirsinlar. Nima qishlat qo'yotdilar bu yoqda? Men yoqtirmayman o'q tartibsizlikni. Ishxonada telefon o'ynash mumkin emas. Ishmi ish? Yo ishlang, yo yuzda telefonda o'tiring. Tushundingizmi? Xo'jayinizga ham shunaqa deb aytib qo'ying. Yo ishlatsinlar, yo uyda olib o'tirsinlar. Boshqa ko'rmay telefonda o'tirganingizni. Tushundingizmi? Xo'p, uzr. Siz aytganlarim bugundan qoldirmang. Xo'p bo'ladi. Egalariga jo'natib yuboring. Yaxshi. Xo'jayinni oldilarida ozgina xunuk ish bo'lib qoldi-da, o'rtoq. Nima deysan? Ko'rmaysan, merimmi? Tinmasdan video jo'nat deb yotibdilar. Nima qilay endi, men ham atidan qilganim yo'q-ku. Menga qara, shunchalik senga ishonmaydilarmi? Ishonadilar. Endi nima deysan? Uyda o'tirib mijg'o bo'lib qolganlar-da. Kasallik ham uni ustiga. Hammasi bir bo'ldi. Mayli, siqilma, ishingni qilaver.
Mana dadasi, sizga ha deb video tashirganimdan boshlig'imizni jahli chiqdi. Aytdim-ku, mana dugonam bilan o'tiribman deb. Nima shunchalik menga ishonmaysizmi? Gap ishonmaslik emas. Men dayusmasman, tushundingmi? Xotinimni qayerdaligini, nima qilayotganini ko'rishim kerak. Ishing tugashi bilan uchib kelgin, tushundingmi? Soatga qarab turaman, kech qolma. Rustam aka, bormisiz aka? Bormiz. Siz ham ko'radigan kun bor ekan-a? Bu shunday qilib qidirib topmasam ko'rinmasangansiz-da aka? Ha, endi ishlar ko'payib ketdi. Yuramiz ishlab. Ha, yaxshi. O'zingizchi? Notarius qalay? Ishlab o'tdimi? Bo'lib turibdi. Hozir otpiskadaman. Ha. Yaxshi desizlarga, dam olasizlar. Hozir boshqa ishdan topib qo'yganman. Kichkinagina. Qanaqa ish? O'yin. O'yin? Bu bitta o'yinga borib kelaman. Qani oling. Naqd 3 oyda oyligim chiqadi-da aka. O'shani yeb, mazza qilib dacha-madacha yuribman. Qani oldik. Olamizmi? Mayli. Qanaqa o'yin ekan u? Karta aka. Karta? Ha. Siz hali shunaqa hunarlaringiz ham bormi? Oldin yo'q edi. Endi bor. Qani oldik. Notariusda ishlashingizni bilardim-u. Bunaqa hunarlaringizni bilmas ekanman-da. Oldik aka. Olamizmi? Ko'taring. Mayli. Qani? Hayotda ham omadli yigitsiz-da. Omadingizni bersin. Rahmat. Bu Erkinboy. O'yinlarga faqat o'zingiz boravermasdan bizni ham tortsangiz bo'lardi. Faqat o'zingiz foydalanaverasizmi? Gap yo'q aka. Qachon o'ynayman desangiz, o'shanda boraveramiz. Mollaga aytaman. Yig'ilishadi. Tashkillashtirishadi. Hech qanaqa muammo yo'q. Qachon? Xohlasangiz, bugun ham boramiz. Yo'q-e? Hozir borsa ham bo'laveradi. Qanday bo'lar ekan? Qanday bo'ladi aka? Mana bu yana bitta olaylik. Bo'ldi, bo'lar. Keyin bolalarga telefon qilaman. Bitta o'ynab ko'rasiz. Yoqsa o'ynaysiz aka. Yoqmasa zo'rlamaymiz. Qani aka. Gap yo'q. Mashina gradusi bilan bir borib o'ynab ko'raylik-chi. Ha, bu boshqacha bo'ladi. Ha, endi 2 oylik, 3 oylikni bitta o'yinda ko'tarsangiz yomonmas. O'ynab ko'raylik-chi. Qani? Oldik. Omadimizni bersin. Omadimiz bersin. Endi Hisomiddin, sen oldinga kelishdan maqsad shu bir iltimos bor edi. Xo'p. Shuning uchun biz sen bilan begona emasmiz, o'rtoqmiz. Senga xaddim sig'ib keldim-da. Ha, yaxshi. Shohruh, sen de mani og'aynim og'aynisan. Mirzoxit bor-u, sindoshing. Ha, ha. O'sha mani yoshligimdagi og'aynim. Ha, yo'g'i, undan xabarim yo'q ekan. Lekin Mirzoxit sen haqingda yaxshi gaplar gapirmayapti. Pul olib turib bermayotgan ekansan. Ha, yo'g'i. Qochib yurganmishsan.
tentiratibsan orqangdan. O'shanga to'g'risiman hayron bo'ldim eshitib. Endi yigitchilikda bo'ladi-yu, bilasan-u, u bilan hisob-kitobimiz ko'p-da. Uni o'tirib gaplashib olishimiz kerak. Yetkizganini qara. Men undan qochib yurganim yo'q. U ham olgan, men ham olganman. Nima iltimos bilan kelding? Ha shu, ozgina puldan yordaming kerak edi-da. Shunga bir yordam berasanmi degan edim. To'g'risi oyimni kasalidilar. Hozir o'zimda ham pul yo'q. O'shanga operatsiyaga pul kerak bo'layotdi. Operatsiyani srochni qilmasa bo'lmas ekan. Shunga hammadan so'rab yuribman. Haddim sig'ib sendan ham so'radim-da. Agar iloj bo'lsa yordam qilib tur. Men pulim kelishi bilan qaytaraman senga. Menga qara shohroq. Men bu sohani ichida necha yildan beri yuribman. Unaqa gapchi juda ko'p eshitganman. Onam kasal, operatsiya qildirishim kerak. Adam mazalari yo'q. Uyga borsang onasi yugurib yuribdi. To'g'risi-da. O'rto, bu gaplar menga emas. Boshqaga aytgin. O'shalar ishonadi. Senga o'yinga pul kerak bo'ldi. Shuning uchun mana shu bahonani topyapsan. Qo'yga. Bu gaplar menga yetmagan. Cho'pchilarni meni qo'limdan keladigan yordam katta-katta o'yinlarga sen chaqirish. Lekin men birovga bir sim pul beradigan bola emasman. To'g'risi, tabiatdan shunaqaman. Shuning uchun meni ham o'zingni ham qiynama o'rta. Ilosi bo'lsa keyin Mirzoqitni ham pulni berib yubor. Bekordan bekorga mashinnik degan nom orttirib olasan o'zingga. Ulpatdan ham chiqarib yuboribdimi? Eshitdim, choyxonaga ham bormayapsan, chaqirishmayapti. Yo'q. To'g'rimi? Men o'zim choyxonadan chiqib ketdim. Hamma mayda gap bo'lib ketganiga. Mayli, chiqmagan jondan umid deudim-da. Uzr, seni ham bezovta qildim. Mayli, faqat xafa bo'lmagin o'rta. Mayli, rahmat. Sog' bo'l. Shohruh aka. Sardor. Yaxshimisiz aka? Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Tuzumsan? O'zingiz tuzumsiz. Charchamayapsizmi? Seni ko'rib qolganim yaxshi bo'ldi. O'zi seni ko'rsam-chi, shunaqa gaplar gapiraman deb yig'ib qo'yuvdim mana bu yerimga. Nima bo'ldi aka, tinchlikmi? Ey, tinchlik emas-da shu. Bizga Oybek akam bilan menga nima o'yin o'rgatding ukam? To'g'risi, o'sha kundan beri bizni halovatimiz yo'q. Na yotganda, na turganda, na yeganda. Ey, qanaqa virus o'rgatding ukam? Hayotim butunlay barbod bo'lib ketdi-yu. Izidan chiqib ketdi ukam. Dushmanmisan bizga, Sardor? Nimaga unaqa deysan aka? O'sha kuni qo'yinglar desam, qo'yardi, qo'ymay majburladinglar o'zinglar. Qiziq deydilar, ko'rsat deydilar. Men bilganlarimni ko'rsatdim xolos aka. O'ynash o'ynamaslik o'zingizlarga bog'liq-ku. Sizlar ham ko'p-ko'pda aqlli odamsizlar-ku. O'sha kungacha aqlli odam edim. Mana ahvolimni qara. Na mashinam qoldi, na obro'yim qoldi. Ko'chada kim ko'rsa meni bir mashinnik deyapti. Oshno og'aynlarim ham endi choyxonaga chaqirmay qo'ydi. Shu o'yin orqasidan oilamga ham qaramayman. Faqat telefondan boshimni ko'tara olmayman. Agarcha seni o'rningda boshqa odam bo'lganida o'ldirib yuborardim. Meni shu kuyiga solganiga ukam. Ukamsan deb indamay yurdim. Lekin ko'rsam gapiraman deb yurdim. Aka, men ham shunaqa bo'lishini xohlamaganman. Bilsiz, meni ham xuddi shu narsa boshimdan o'tdi. O'limdan qoldim. Boshimdan oyog'imgacha, quloqimgacha qarzga botib ketdim. Bilaman, Azart kuchli. Chiqib ketish hammaga ham emas. Ey, Azartini gapirma, Azartini. Qancha pullarni yo'q qilib tashadim-a? O'ylasam,
jinni bo'lib qolay deyapman, Sardor. Bilasanmi, qancha pullarni havoga sovurdim? Qancha yutdim, qancha yutqizdim, a? Nechta uchastka berardi? Qancha biznes qivorardim, Sardor? Endi, aka, bu o'yin shunaqa ekan. Bu yo'lga kirganlarni hammasida shunaqa bo'ladi. Yo o'ladi, yo qamaladi. Aka, tag'inam shunaqa yurganimizga shukur. Iloji bo'lsa umuman o'ynamay. Ey, qaniydi shuni iloji bo'lganda. So'nggi pushaymon o'zingga dushman deyishadi-yu. Ey, ayodachi, Oybek akam, umuman mendan battar ahvolda. Ishxonani ham pulini yo'q qilib yuborganlar. Dadalarini ham mazasi qochib qolgan. Shifoxonada yotib chiqdilar. Sengacha bitta maslahat ukam. Kimdir shu o'yinni so'rasa, hech kimga o'rgatma. Birovni uyini kuydirma ukam. Biz kuyganimiz yetadi, sen kuyganing yetadi. Boshqalar kuymasin. Bo'ldi aka, xo'p. Bo'pti. Shohruh aka, o'z ixtiyoring. Sog' bo'l. O'ynamagin bu o'yinni sen ham. Xo'p. Hojin, yangi ofisli morobusin. Sal bu deyman torro emasmi? Oldingisi juda katta qashamatligidi. Ha, to'g'ri. O'zim ofisim sal kichikroq bo'lishini xohladim. Ixchamroq. Menga bilasan-ku, haligi qashamatli ofislar yoqmaydi. Kichkinagina. Biroq bilsa, biroq bilmaydi. Ha, yaxshi. Buyursin, shef. Rahmat. Anu, Shohruh bilan Oybekni oldingizga jo'natdim. Ularning ishi o'xshayaptimi? Nima desa bo'ladi. Yomon emas. Lekin hali ham bergan zaloglari yotibdi. Nima? Qo'li kelmayaptimi deyman. Endi hammaga ham mas'ul bo'yin, shef. Ha, Nazim. Seni chaqirishimdan maqsad. Ana u qahramon degan kiyoving bor edi. Seni hurmatingni qilib zaloksiz pul berib yuboruvdim. Aytilgan muddatdan o'tib ketdi. Telefon qilsak ochiq. Uyiga odam jo'natsam, ko'chib ketdi deyishyapti. Nima, endi uni orqasidan tentirab qidirib yuramizmi? Seni hurmating berganman unga pul. Ozgina uni boshiga muammo tushib qolgan. Hozir jiyanimi mazasi yo'q. Turkiyada operatsiya qildirib kelishdi. Shunga haligi vaziyati ozgina chatoqroq. Shunga kela olmayotgan bo'lsa kerak oldingizga. Men qara. Bu mening muammoim emas. Menga bolasi kasal bo'ladimi? Sigiri sutdan qoladimi? Mushugi tug'may qoladimi? Menga nima? Menga aytilgan paytda pulni olib kelib qo'yib qo'ysin. Aks holda protsentini 2 barobarga oshirib yuboraman. Bo'ldi, shef. Men bugun aytaman. Oldingizga kelib ketadi. Shunaqa bo'lsin, uka, tayyorlab qo'ygin, menga uchrasin. Meni xabarim yo'q ekanda bunda. Bo'ldi. Borib gaplashgin. Bo'ldi, xo'p bo'ladi, shef. Albatta uchrashsin. Bo'ldi. Bo'pti, yaxshi qoling. Xo'p. We'll be right back.
yashirmar dunyoda qiynoqlari chiqar yo'lingdan shaytonga sotilgan ora ilonlari jayoni chiqar yo'lingdan umar o'yinda yashirmar dunyoda alamlari chiqar yo'lingdan dushmanga sotilgan ora ilonlari jayoni chiqar yo'lingdan zamon emas odamlar o'zgarib ketdi ular balki mana maqsadiga yetdi Harom emas hammasi haromga ketdi Imon ham insof ham unutilib ketdi Yo'limizda shaytonlar vasvasa bu hayvonlar Topilmadi davolar ko'payganda xatolar O'zingga begona hayotga devona Bo'p olding parvona o'chgan bir afsona Hayot o'yinda yashama dunyoda Qiynoqlari chiqar yo'lingdan Shaytonga sotilgan ora Ilonlari jayoni chiqar yo'lingdan Umar o'yinda yashama dunyoda alamlari chiqar yo'lingdan dushmanga sotilgan ora ilonlari chayoni chiqar yo'lingdan nafs yo'lida qurbon bo'lma vujudingni sam pichoqda tilma jahannamda bir umr bo'ldi qolma dunyoga berilib azobda yonma qimor qimor qiladi xor dunyoni aylab ko'zingga tor Ayt o'zi ishongan kiming bor Hayoting parchalab baylardi zor Bos kechib ketadi dunyoda do'sti yoridan To'yib ketgan hatto o'zi o'zi jonidan Kechib ketgan dunyodagi hatto boridan Yori jonidan so'nggi qonidan Bos kechib ketadi dunyoda do'sti yoridan To'yib ketgan hatto o'zi o'zi jonidan Kechib ketgan dunyodagi hatto boridan Yori jonidan so'nggi qonidan